yo' sizlar bilan yana bekov o'zbekistonni birinchi blogeri bugun tamagir blogerlar haqida yana suhbat quramiz endi navbat ma'lum va mashhur nikita makarenko tomonida esinglarda bo'lsa ozgina oldim. Um, abror muxtar aliyv urushgan edi makarenko bilan makaron shalpay degan bilmayman orasida nima o'tgan manga qorong'i lekin наблюдения jihatdan bitta narsa ko'zimga tushib qoldi mana bu ko'zimga man yig'lamayapman yuzim yurib <coughs> chiqdim xullas <coughs> nikita makarenkani kanali bor kirib ko'rsanglar bo'ladi sakson foiz post hokimiyatni yomonlashga qaratilgan kosmonavt milliy bog' голубые купал голубые купала oddiysimi голубые купала o'shayerda bitta narsaga e'tibor qaratinglarda kanalda sakson foiz narsa negativdan iborat yana bitta postini yozib ham qo'yibdi oxirida to'g'risini aytsam charchadim yomonlik urib qachon yaxshi bo'larkan deb bilmasam bu gapi bilan o'zini заказчикlariga signal beryaptimi jonga tegdilar ko'proq pul beringlar deb yoki haqiqatdan v натуре charchagan xullas yana bitta gap qiziq tomonini aytib beramanda sizlarga qaranglar yomonlab yomonlar ekanda lekin e, o'tgan yili yozda esinglarda bo'lsa bradveyda besh tashabbus yoshlar festivali bo'lgundi qizil qilib dijeylar muzikalar yani, ana o'shani tashkilotchisi e, nikita makarenko bo'lib qatnashgan qizig'i yomonlab yomonlab tadbirni uyushtirishdi işte. man sizlarga bitta секрет aytib o'tib ketay ushbu tadbirni byudjeti aniq summani aytolmaymanku shu bir million dollardan teparog'i bolajonlar men sizga aytsam keyin oradan yana uch to'rt oy o'tib dekabrda bo'layotgan bo'lib o'tgan nima edi yoshlar forumimidi ana u yerda ham byudjet 1 milliondan tepasi u yerda ham nikita makarenko tashkilotchilar safida voy voy yurgan ekanmizda bizla hokimiyatga savolda kalla bormi kalla jinnimisizlar qayeqrga qarayapsizlar nima qilyapsizlar sizlar meni ham yomonlab tashlab bo'lmasa sizlar pulinglarni olay e, biz ham million million dollarlar pul ishlaylik iltimos man hammasini cho'nchagimga ma? solmayman o'zimga kerakli qismini ishim uchun olaman qolganini tadbirga sarflaymiz yana bitta gapda kulgili jihatini cah, aytib ketay sizlarga ko'pincha shu viloyatdan kelgan blogerlar makarenka ham navoiydan aytib <coughs> o'tib ketay viloyatdan kelgan blogerlar toshkent shahrimiz daraxtlarni kesib tashlayapsizlar yo'llar asfalt asтanновка bizni shahrimiz deb hokimni yomonlab qo'yishadi bitta gapda aytib qo'ying sizlarga ilojisi bo'lsa o'zinglarni viloyatinglarga qaytib ketinglarda o'sha yerdagi muammolarni yoritinglar <laughs> toshkentni toshkentlik blogerlarga qo'yib bera qolinglar <laughs> iltimos sizlardan jonga tegib ketdi ужjе ko'nglimiz aynayapti to'g'risi daraxt saraxt asfalt paspal qilasiz o'zi asfalt ko'rganmisizlar sizlar kelib tamagirlik qilib bir ikki so'm pul ishlab odam bo'lib qoldinglari ko'rishamiz sizlar bilan bekov bo'ldi O'zbekistonning birinchi blogeri 2008 yildan beri blogerlik qilaman tamagirlik qilmayman lekin